Лабlik покрывала larimiz narxi endi 210 ming so'm. Bitta покрывала bo'ladi, ichiga ko'rpa tiqsak ham bo'ladi, замочка si bor, har xil rangidan bor. То есть bitta наволочка si va katta bitta простыня chasi bor. Bir kishilik narxi 210 ming so'm. Жатка, муслин, постель larimiz. Bular чисто Xitoy, Xitoy original, Xitoy фабричный deydi buni. То есть пододеяльник 2 ga 200, простыня chasi 2,5 ga 2,5 katta bo'ladi. Ikkita 50 70 наволочка chasi bo'ladi. Narxi 149 ming so'm bizning подписчик lar uchun. Yana mana bu yoqqa turgan 450 ming 400 dan sotgan Xitoy постель larimizni, bular super satin. Narxi 250 ming so'm bizning подписчик lar uchun. Top firmadagi komplekt набор imiz. Одеяло, ikkita наволочка chasi bo'ladi, bitta katta покрывало bo'ladi va qalin bitta плед bo'ladi. Mana bu rang расцветка, juda ham ko'p ranglari bor. Narxi bizning подписчик lar uchun 550 ming so'm. Xontaxta скатерть imiz 100 ming so'mdan boshlanadi. Lekin o'rtasi кружева lik, 3 metrlik mayin кружева bo'ladi keti. Narxi 180 ming so'm, 3 metr. Xontaxta размер. Shu narsani oq rangi, bejli rangi bor. Bejli rangi qalin кружева si bor. O'rtasi ham кружева, qalin кружева. Bu kishi narxi 1,5 ga 320, размер chasi narxi 220 ming so'm. Bizning подписчик lar uchun. Qalin, yumshoq joynamozlarimiz keldi. Orqasi кожа lik bo'ladi, sirpanmaydi. Размер chasi kattagina bo'ladi. Har xil ranglardan bor. Narxi 50 ming so'm. Hammalaringizni Kolxoz bozor 171 magazinga kutib qolamiz. Mana bu nomerlarga telefon qilib kelavering.